Yozyovon tumanida dehqonchilik qilishning o'ziga xos qiyinchiliklari bor. Avvalo markaziy Farg'ona yerlarining sho'rligi va suv ta'minotidagi muammolar bilan bog'liq. Ammo bunday sharoitga ko'nikib qolgan dehqonlar muammolarga odatiy hol deb qaraydilar. Yozyovon hududida katta Farg'ona kanalidan suv oluvadigan tumanlar aro Xonobod suv yo'lagi o'tadi. U sekundiga 15 kubometr suv o'tkazish quvvatiga ega bo'lib, Qo'shtepa va Toshloq tumani maydonlariga ham yetib boradi. Ammo so'nggi yillarda bu suv tarmog'i samarasi pasayib ketdi. 40%gacha potere bo'lardi. Uni ustiga o'sha loyqalar to'planib qolishi, aholi tomonidan teraklar o'z boshimchalik ekilganligi, Yozyovon tumanining o'zida 76 ta fermerimiz salkam 1000 gektarga yaqin fermer xo'jaliklari foydalanib bundan 400 gektar aholini tomorqa yerlari bor, 17 milliard pul ajradi. 13,5 kilometr kanalimiz hozir 4 ta duk tomonidan ishlar boshlangan. Rejaga ko'ra bahor oylarigacha kanal bitib suv bera boshlashi lozim, ammo ish suratiga ta'sir qiluvchi omillar ham bor. Kanal bo'ylariga aholi ruxsatsiz Kaliforniya teraklarini betartib holda ekib tashlagan. Avval ikki qirg'og'ni tozalash lozim. Kanal boshida esa ishlar qizg'in. Qudratli texnika vositalari tunu kun tinmayapti. Hozir biz Xonobod kanalini birinchi ketidan boshlab tuproq ishlarini bajarib boryapmiz. Bundan keyin bu yer shag'al yotqizib, keyin betonga tayyorlik qilamiz. Tagida dinosi 4 metr bo'ladi, balandligi 210 bo'ladi kanalda. Bu yerdagi ishchilarimizga hammasiga yotoq o'rinlar tayyorlab, shu yerda turkun ishlayapti. Ekskavatorlarimiz ikkisi bilan ishlayapti. Yozyovon tumani quyi yerlarida paxta, g'alla, poliz va boshqa ekinlar taqdiri bugun tozalab, kengaytirib, betonlanayotgan shu Xonobod kanali o'z muddatida ishga tushishiga bog'liq. Suv dehqonchilik taqdirini hal qilar ekan bunda ishning katta kichigi bo'lmaydi. Hozir aholi yashaydigan mahallalar orqali o'tadigan tarmoq ariqlar ham tozalanyapti. Yozyovonda 100 kilometrdan ziyod ichki ariqlar tozalanishga muhtoj. Qolaversa, aholi suv yo'llariga axlat tashlash hollari ham uchraydi. Ichki ariq suv taqsimlash inshootlari ta'mir yoki qayta qurishga muhtoj. Bunday vaziyat ham suvdan tejab terga foydalanishga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Yozyovonda sho'r yuvishning haddini olgan suvchilar bor. Ular har bir qarichi yerga uning sho'rlanish darajasiga qarab suv yetaklashi lozim. Pol olingan katta-katta yer maydonlari o'z navbatini kutib yotibdi. Ular oz emas, 5000 gektar paxta maydonining 2000 gektari sho'rlashgan. Eskilar gapi bor, chilla suvi tilla suvi degan. Bu suvlarimiz hozir mana birinchi sho'r yuvish, yo'qib qo'yish suvlar boshladi ishlarini. Hozirgi kungacha 300 gektar suv qo'yib bo'ldik. Qolgan maydonlarni tez kunda qo'yib tugatib, ikkinchisini boshlaymiz. Agar hamma birlashsagina har qanday muammo yechim topadi. Yozyovonda bahorga jadal hozirlik ko'rilayotgani bu ishlarda hech kim tomoshabin bo'lib turmagani bilan ham bog'liq. Xonobod suvli ariq Fayz fermer xo'jaligi oz emas, 1 kilometr ichki ariqlarni o'z hisobidan beton qilishga kirishdi. 80 sentiner g'alla oldik, 42 sentiner paxta oldik. Ariqlarda davlatimiz qachon beton qilib beradi deb o'ylamasdan fermer xo'jaliklari sizlari ham hissa qo'shish kerak. Endi latoylashtirishni hozir 400 metrni boshlab qilyapmiz. Bu yil bahorgacha 1 kilometr qilish mo'ljalimiz bor. Toyfalanishda yuqoriga qarab intilayotgan Yozyovon tumani bu yil ham dehqonchilikda yuqori marralarga erishishga bugun qishning chillasida asos yaratmoqda.